Ey, va nihoyat erga tegdim man ham. Yashang. Jo'ra, to'yingga to'yona, baxtli bo'l. Ko'rdingizmi, man kelin baraka keldi-da. To'g'ri. Shunaqa ekanda. Onasi qara. Ko'z tegmasin, 3 kundan beri go'sht yotibmiz. Qarang a. To'g'ri. Ayni biz keldik, orqamizdan baraka kirib keldi-da. To. Bo'lishi mumkin. Dada, yomg'ir yog'yapti. Barakani sezyapsizmi, his qilyapsizmi? Zo'r ekansan, ey, zo'r. Ahvolimni tushunishga harakat Dadjon, oyjon, man ketdim onamnikiga. Bo'pti, onangga salom ayt. judayam ko'p. Aishvarya qarang o'ynagan. Yeb qadariga chalpak svet o'chdi. Nima puli tugadimi svetni? Nima o'chadi? Nima o'chirishdi? Ye, ana svet keldi, ye. Ko'rdingizlarmi? Man gapirishim shart emas. O'zlaringiz uchun bila olinglar, bo'ldi. Tinchlikmi dadajon, nima bo'ldi? Ukangni sudidan kelyapman. 3 yil beradimi deb umid qilib o'tiruvdim. 10 yil berib yubordi. Ko'zmi dadajon barakani? Man kelganimdan keyin 10 yil beraveribdi-da. Sen jinnimi? Sen jinnimi? Barakami? Sen jinnimi? Bu baraka emas, palakat-ku. Yop. Qayerga? Onangni